Ассаламу алейкум. Ташкент телеканалында вақт информацион дастуры дастлаб хабарлар хақыда қысқача. Яңгеланыш ва яшарыш фасли болген Навроз олам юртымыз узра кезмоқда. Ташкент вилоят аҳолиси ҳам байрамни муносиб нишонлаяпти. Шуningdek, дастурымызда спорт яңгиликлари билан танишасиз. Яратуучанлик, яшарыш, яңгиланыш сингари изгу ва ҳаётбахш ғояларни ўзида мужассамлаштирган Навроз байрами қадимий ва бархаёт қадрият саналади. Асрлар давомида халқимиз дилига яхшилик, изгулик, меҳр-муруват ғоялари сингдириб келаётган ушбу айём рухий покланиш тантанаси ҳамдир. Пойтахтимиздаги Сергели туманида жойлашган Чоштепа маҳалласида бугун хушалоқ байрам. Гувоҳ бўлаётганингиздек, Навроз шукуҳи кезиб юрган шу дамларда бу ердаги аҳоли ушбу байрамни маҳалланинг янги биносида тантанали равишда кутиб олмоқдалар. Замонавий кўриниш касб этган ҳамда барча қулайлик ва шароитларга эга бўлган ушбу бинода эндиликда маҳалла жамоаси ҳудуднинг ижтимоий маънавий барқарорлигини янада оширишда астойдил хизмат қиладилар. Mahalla yangi binosining foydalanishga topshirilishi munosabati bilan o'tkazilgan bayram tadbirida Sergeli tuman hokimligi mutasaddilari, Xalq demokratik partiyasi faollari, nuroniylar, mahalla ahli ishtirok etdi. Bayramga taqdim etilgan idora bizani nafaqat bizani, balki butun xalqimizni, mahallamizni xursand qildi. Endi bu idoralarda faqatgina yaxshi niyatlar bilan, xalqimizni tilaklari bilan birga muammolarini o'rgangan holda har bitta oilaga yor yuz bilan kira oladigan bo'ldik. Zamonaviy usulda jihozlangan mahalla fuqarolar yig'inining yangi binosida xodimlar va profilaktika inspektori uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Keng va yorug' majlislar zali, boshqa xonalar jihozlangan. Choshtepa mahallasi idorasi zamonaviy ko'rinish kasb etib, bu yerda idora xodimlarining yoshlarni barkamol qilib tarbiyalash, oila institutini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va mustahkamlash hamda jamiyatda ahillik va totuvlikni ta'minlash borasidagi ishlari uchun hamma zarur sharoitlar mavjud. Oldingi vazifalarim shu hozirgi mashinga yarasha endi yanada ishlarimizni jadallashtirib, yoshlar bilan ko'proq ishlab, kutubxonalarda mana shu ko'proq o'qitish, mana shu nuroniylarga alohida xonalar qilindi, o'tdi mana shu yoshlarga tarbiya berish, urf-odatlarimizni mana shu targ'ib qilib tadbirlarni olib boramiz. Yangilanish yasharish fasli boshlanganini mana bunday Navro'z saylarida ham ko'rishimiz mumkin. Шукухли шу кунларда юртимизда Навроз умумхалқ байрами шунингдек Чоштепа маҳалласи аҳли иштирокида ҳам кўтаринки кайфиятда ўтказилмоқда. Bu bayramni aynan ana shu Choshtepa tepaligida o'tkazsam juda katta hikmat bor. Chunki buni juda bir tarixiy ega ekanligi, mana shu bugungi saylga tashrif bergan yoshlarimizga buni alohida tushuntirib, aynan shuni tarixiy ahamiyat haqida biz professor olimlarni taklif qildik. Ular o'sha yoshlarimizga ushbu tarixiy maskanni tarixda qanday ahamiyati borligini tushuntirib berish. Va bugun mana bugun xalq o'yinlarini mana tashkil qildik. Mana yoshlarimizga o'sha kim yaxshi varrak uchursa, o'sha aynan shu kitob mualliflarini chaqirdik. O'sha mualliflar o'zlari o'sha yaxshi bir qatnashgan yoshlarimizga kitob taqdim qilishdi. Navro'z bayramini o'zimizni qadimiy qadrdon Choshtepamizda nishonlash uchun mahalla ahli bilan bu yerga yig'ildik. Bolalarimizni yuzlarida tabassum, hammalari xursand. Keksalar izzatda, yoshlar xizmatda. Ayni damda biz Choshtepa tepaligida turibmiz. 2200 yillik tarixga ega ushbu tepalik bugungi kunda UNESCO'ning nomoddiy madaniy meros obyektlari ro'yxatiga kiritilgan. Choshtepa mahallasi ahli shodu xurramlikda Navro'z ayyomini aynan mana shu maskanda o'tkazishi ham bejizga emas. Bu yerda hamma aholini ko'rar ekansiz, ko'zidagi quvonch, qalbidagi shukronalik sizni ham xursand etadi. Ziroki Navro'z ayyomi barchamizni milliy qadriyatlar va urf-odatlar asnosida birlashtirib turadi. Navro'z yangilanish, yosharish faslining gultoji. Uning shukuhi mehr-oqibat, e'tibor va hamxo'rlik bilan yanada betakror. Toshkent shahar adliya boshqarmasi tashabbusi bilan Navro'z arafasida o'tkazilgan xayriya tadbirida ham xalqimizga xos sof insoniy tuyg'ular yana bir bor namoyon bo'ldi. Bosh prokuratura huzuridagi axborot tahlil multimedia markazi tomonidan tayyorlangan lavhada mazkur tadbir xususida batafsil so'z yuritiladi. Har bir bayram inson hayotida o'ziga xos o'ringa ega. Uni o'z qarashlarimiz ila talqin etamiz va nishonlaymiz. Aksariyat hollarda bunday bayramlar oila davrasida o'tadi. Ammo atrofdagilar ham mehrga tashna, e'tiborga muhtoj va shirin so'z gadosi bo'lsa-chi? Menga bu bayram juda ham yoqadi, chunki Navro'zda sumalaklar, ko'kusomsalar,
har xil taomlar pishirishadi. Bayramga mehmonlar tashrif buyurishdi. Mana shu mehmonlarimizga raqsimizni ko'rsatib beramiz. Dilfuza va uning do'stlari bayramga ko'rgan tayyorgarligi puxta bo'lsa-da, hayajon va hadik bilan tadbir boshlanishini kutishmoqda. Zero ularning tarbiya maskanida bayramlar ko'p bo'lib turadi, ammo har doim ham xalq shoirlari, senatorlar, yuristlar, deputatlar qatnashavermaydi. Toshkent shahar adliya boshqarmasi tashabbusi bilan o'tkazilgan xayriya aksiyasi o'zining noan'anaviyligi va yangicha yondashuvi bilan odatdagilardan farq qildi. Ushbu xayriya aksiyasi Toshkent shahar adliya boshqarmasi ijtimoiy guruhi orqali o'tkazildi. Bunda 13-martdan 19-mart kunlari qadar kitoblar to'plandi. Xayriya aksiyasini ijtimoiy tarmoq orqali boshlaganimizda biz o'ylagandikki, 50 ta ko'p bo'lsa 100 ta kitob yig'iladi deb. Ammo ko'rib turganingizdek, ushbu aksiya natijasida 1000 dan ziyod kitob yig'ildi. Olib kelingan turli mavzulardagi kitoblar bolalar uchun chinakam Navruz sovg'asi bo'ldi. Ularni qabul qilib olish jarayonidagi nigohlarda esa mutolaaga muhabbat jilvalandi. Biroz avval hayajonlanib turgan tarbiyalanuvchilar ishtirokchilarning bildirgan fikrlarini tinglab, taqdim qilgan sovg'alarini olib, o'zlariga ishonchni to'la his ettilar va tayyorlagan bayramona chiqishlarini mahorat bilan ijro qilishdi. Biz esa raqslari orasida paydo bo'lgan qisqa tanaffusni qo'ldan boy bermay, Dilfuzaning endigi taassurotlari bilan qiziqdik. Sovg'alar orasida eng azizi, eng bebahosi aynan mana shu kitobdir. Kitob sizni ulug'likka yetaklaydi. Hayotda, jamiyatda o'z o'rningizni topishga beminnat ulkan yordam beradi. Bugungi olgan bayramdagi kitoblar menga juda ham yoqdi. Mehr, e'tibor hamda sovg'aning katta kichigi bo'lmaydi. O'tkazilgan tadbir esa iliqligi va ko'tarinkiligi bilan tarbiyalanuvchilar xotirasida o'chmas iz qoldiradi. Navro'zning o'lmas ruhi va qadriyatlari avlodlardan avlodlarga bezavol o'tib kelmoqda. Oradan qancha yillar, zamonlar o'tmasin, bu g'oya va odatlar bugungi kunlarda ham xalqimizning ongi tafakkurida chuqur iz qoldirib, kuchayib bormoqda. Poytaxtimiz mahallalarida, umum o'rta ta'lim maktablarida nishonlanayotgan Navro'z bayramlari ana shu jihatlari bilan ahamiyatli. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 148-chi umum ta'lim maktabida tashkil etilgan tadbirda o'qituvchi va o'quvchilar mehmonlarini xalqimizning e'zozli va suyukli ayyomi bilan muborakbod etdi. Navro'z bayramini ko'tarinki ruhda nishonlamoqdamiz. Bayram tadbiri bizda o'quvchilar o'rtasida, ota-onalar, maktab rahbariyati o'rtasidagi munosabatni yana ham yaxshilaydi hamda o'quvchilarimiz qalbida bizning urf-odatlarimizga bo'lgan yuksak muhabbat tuyg'ularini yuksaltiradi degan umidaman. Ekin mavsumining boshlanishi, daraxtlarning gullab yashnashi ham aynan Navro'z ayyomiga to'g'ri keladi. Ushbu muborak bayram nafaqat boqiy qadriyatlarimiz, balki urf-odatlarimiz marosimi hamdir. Navro'z yangi yil bayrami hisoblanadi. Bu tadbirni nishonlash bizaga o'zgacha ruh bag'ishlaydi. Ota-bobolarimizdan qolgan urf-odatlarni davom ettirishimiz hisoblanadi. Bu tadbirda ishtirok etishim o'zimga ham juda ham yoqadi, chunki bu tadbirda hamma o'z xursandchilik qilishadi. Milliy bayramlarimiz, urf-odatlarimizni nishonlashadi. Sumalak, halim, ko'k somsa, chuchvara, yupqa kabi bahoriy taomlar bilan bezatilgan dasturxon atrofida o'quvchilar qadimiy udumlarimizga oid bilimlarini namoyish etishdi. Shuningdek, ular tomonidan lapar va o'lalar ijro qilindi. Navro'zingiz muborak bo'lsin! Qutbaraka va farovonlik ramzi bo'lgan ayyom Navro'z bayrami poytaxtimizning Mirobod tumanidagi 263-chi umumta'lim maktabida keng tantana qilindi. O'quvchilar bahoriy taomlar bilan dasturxon bezatib, uning atrofida shodu xurram, yosh shoira qizlar dilidagi she'rlari bilan qalblarini to'lqinlantirmoqda. Qaldirg'ochning qanotida rizq ro'zimiz keldi mana, dehqon bobo yerimizga mehringizni bering yana. Sumalakni boshlang momo, har kun shunday zamon bo'lsin. Duo qiling, qo'lni ochib, yurt boshimiz omon bo'lsin. Shu kuni Navro'z bayramining milliyligi, umum insoniyligi ulug'landi. O'quvchilar tomonidan o'choqlarda osh tayyorlanib, yanada ko'tarinki ruh va uyushqoqlik bilan yaxshi kayfiyatda barchani Navro'z ayyomi bilan qutlashdi. Maskan uzra yangragan sho'x shodon kulgilar ona vatanni, ko'klamni, baxtiyor bolalik, beg'ubor va quvnoq damlarni madh etuvchi musiqiy ohanglar, raqslar barchaga zavq va shavq ulashdi. Navro'z tabiatning yangilanishi va o'zgarishi qadimiy va eng sevimli umumxalq bayramlarimizdandir. Bu bayram azaldan tinchlik, bag'rikenglik, yaxshilik ramzi bo'lib kelgan. Barcha joylarda bo'lgani kabi Toshkent viloyatida ham ushbu bayram shodlik-xurramlik bilan ko'tarinki kayfiyatda nishonlanyapti.
Yurtimizda Navruz ayyomi kezib yurgan ayni kunlarda dasturxonlarimiz to'kinligini ta'minlaydigan, bezaydigan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga talab yanada oshadi. Shu munosabat bilan poytaxt viloyatining barcha hududlarida joriy yilning 15-martidan boshlab jami 22 ta savdo yarmarkalari tashkil etilib, unda 800 dan ziyod fermerlar, dehqon xo'jaliklari, savdo tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlari viloyat aholisiga xizmat qilmoqda. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan dehqon bozorlarida tashkil etilgan savdo yarmarkalarini qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan bekami ko'z ta'minlash, narx navoni sun'iy oshib ketilishini oldini olish, arzonlashtirilgan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan aholini talabini qondirish maqsadida tegishli mutasaddi rahbarlar bilan hamkorlikda bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, Yuqori Chirchiq tumanidagi dehqon bozoridagi savdo yarmarkalaridagi to'kin-sochinlikni, turfa xil noz-ne'matlarni ko'rib dilingiz yayraydi. Bu yerda tadbirkorlik subyektlarining xaridorlarga xizmat ko'rsatishi uchun bozor mutasaddilari tomonidan yetarli sharoitlar yaratilgan. Narx-navolar juda ham arzon. Shakarlarimiz 5000dan, mana poliz mahsulotlari ham narxlari juda to'g'ri keladi. Biz bemalol kelib bozor qilib ketyapmiz. Oldin shu mahsulotlarni olish uchun bu bitta qimmatligi uchun Qo'yliqlarga borardik. Hozir Qo'yliq bozoriga borish hojati yo'q. Savdo yarmarkasiga chiqarilgan mahsulotlarning narxi haqiqatan ham ancha hamyonbop. Shuning uchun ham bayram munosabati bilan tashkil etilgan savdo yarmarkalariga tashrif buyurgan aholi mamnun. Buni Parkent tumanida tashkil etilgan savdo yarmarkasining misolida ham ko'rish mumkin. Anorlar 4000, mana go'shtlarimiz 24000 kilosi. Xullas, narx-navolardan hamma xalq xursand. Ta'kidlash kerakki, savdo yarmarkasida xaridorlar uchun har bir mahsulotning narxlari ilova qilingan. Bo'stonliq tumanidamiz. Bu yerdagi dehqon bozorida Assalom Navruz shiori ostida arzonlashtirilgan narxlarda qishloq xo'jaligi va boshqa oziq-ovqat mahsulotlarining savdo yarmarkasi tashkil etilgan. Savdo yarmarkasida sotuvchi va xaridorlar dehqon fermerlarning bozordagi o'zaro munosabatlarini o'rganish bo'yicha jamoatchilik nazorati markazi ham tashkil etilgan. Tuman aholisiga yaratilgan sharoitlar va mahsulotlarning narx-navosi ma'qul kelmoqda. Yarmarkamizda har bir istagan narsangiz bor. Qishloq xo'jalik mahsulotlari bor, shirinliklar dasturxonimizga, ichimliklar, mana tuxum, go'sht hammasi arzon narxda. Xo'jalik mahsulotlari deysizmi? Yo'q, moy, hamma narsamiz bor. Chirchiq shahrida tashkil etilgan savdo yarmarkasiga chiqarilgan mahsulotlarning narxi ham ancha hamyonbop. Shuning uchun ham bunday bayram oldi tashkil etilgan savdo yarmarkalariga tashrif buyurgan Chirchiq shahri aholisi o'zlarining minnatdorchiligini bildirishdi. Hamma narsa arzon, yaxshi, hammaning ko'nglida quvonch, hamma xursand. Hammani kelasi yil Navro'zlarga yetib qilsin, elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, bozorimiz arzon, to'kis bo'lsin. Navbatdagi video tasvirimizni Qibray tumanida tashkil etilgan savdo yarmarkasida davom ettirdik. Bu yerda oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari tumanda faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlik subyektlari va fermer dehqon xo'jaliklari tomonidan arzon narxlarda yetkazilib berilmoqda. 50 dan ortiq fermer xo'jaliklarimiz, 22 xil turdan ortiq sabzavot, meva, kartoshka mahsulotlari, sut, go'sht mahsulotlari, tuxum mahsulotlari bilan aholini bayram kayfiyatini ko'tarish uchun yarmarka tashkil qildik. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari o'zini turlariga, sifatiga qarab turib, juda arzonlashtirilgan narxlarda sotyapmiz. Aholi bu tashkil qilingan yarmarkalarda nihoyatda xursandchiligini bildirdi. Savdo yarmarkalariga mahsulot yetishtiruvchi dehqon fermerlarimizga, sotuvchi va xaridorlarga yetarli sharoitlarni yaratish, Navro'z bayrami munosabati bilan el-yurt dasturxonini nozi ne'matlar bilan bekama ko'z ta'minlash, xizmat ko'rsatish madaniyatini oshirish borasidagi ishlar Toshkent viloyatining barcha hududlarida davom etmoqda. Amaldagi tartiblarga ko'ra bir nechta manbalardan daromad olayotgan jismoniy shaxslar 2017-yilgi jami daromadlar haqida joriy yilning 1-aprelidan kechiktirmay o'zlari yashab turgan manzildagi soliq idoralariga deklaratsiya topshirishlari lozim. Deklaratsiya taqdim etish natijasida ularga soliqning ortiqcha to'langan qismini boshqa soliqlardan bo'lgan qarzi uchun o'tkazish yoki qaytarib berish choralari ko'riladi. Toshkent viloyati davlat soliq boshqarmasi tomonidan bu borada keng ko'lamli targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. O'rta Chirchiq tumanida tashkil etilgan tadbirda fuqarolar jami daromadlari to'g'risidagi deklaratsiyani topshirish orqali davlat va jamiyat oldidagi konstitutsiyaviy burchlarini bajarishlari ta'kidlandi. Shuningdek, asosiy bo'lmagan ish joylaridan daromad olgan jismoniy shaxslar deklaratsiya taqdim etish jarayonlarida amaldagi soliq qonunchiligida ko'zda tutilgan imtiyozlardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishlari qayd etildi. Men ikkita joyda ishlayman.
Har yili yillik daromadlarim to'g'risida deklaratsiya topshirib boraman. Bu yil ham o'zim soliq deklaratsiyalarimni interaktiv davlat xizmatlaridan foydalangan holda elektron ravishda topshirdim. Bugun davlat soliq inspeksiyamizda shu soliq sohasiga kiritilayotgan yangi o'zgarishlar bo'yicha anjuman bo'layotganini eshitib o'zim qiziqib keldim. Har yili topshiradigan deklaratsiya bo'yicha ham yangiliklar bor ekan, kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldim. Fuqarolarga tashviqot ishlarini olib bordik. Bu yilgi o'zgarishlar bo'yicha tushunchalar berildi. Shuning evaziga o'tgan yil mos davriga nisbatan yuqori ko'rsatkichlarga erishildi. Asosiy ish joyidan tashqari daromad topayotgan fuqarolarning deklaratsiya asosida qabul qilinishi 2044 da bugungi kunda o'rtacha tuman davlat soliq inspeksiyasida tashqi ma'lumot dasturidan kelgan bo'lib, ularning deklaratsiyasi deyarli qabul qilingan. Bu bevosita interaktiv xizmatlar orqali topshirilayotganligi fuqarolarga ancha qulayliklar yaratilgan. Bundan tashqari davlat soliq inspeksiyasi xodimlariga joyida turib qabul qilishiga qulayliklar yaratilgan. Tadbirda ta'kidlanganidek, mahalliy byudjet daromadlarini oshirishda qo'shimcha soliq manbalari o'rganilmoqda. Soliq imtiyozlarini tatbiq etish orqali tadbirkorlik subyektlari qo'llab-quvvatlanyapti. Shuningdek, tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i boshchiligida mas'ul sektorda ijtimoiy masalalar yechimi ta'minlanib, yoshlarni tadbirkorlikka jalb etish, yangi ish o'rinlarini yaratish choralari ko'rilmoqda. Kuni kecha Italiyaning Milan shahrida figurali uchish bo'yicha jahon chempionati start oldi. Bugun erkaklar o'rtasidagi bellashuvlar bo'lib o'tmoqda. Unda ham yurtimiz Misha G ham ishtirok etadi. Vakilimiz erkin dasturda o'z omadini sinab ko'radi. Xalqaro avtomobil federatsiyasi Formula 1 musobaqalari bo'yicha joriy 2018-yilgi mavsum taqvimini tasdiqladi. 2018-yilgi mavsum 25-mart kuni Avstraliyaning Melburn shahridagi poygadan boshlanib, 25-noyabr sanasida Birlashgan Arab Amirliklarining Abu Dabi shahrida yakunlanadi. Belgiyalik poygachi Thomas De Gent Vuelta Catalonia ko'pkulik velopoygalarining 3-chi bosqichida g'oliblikka erishdi. Lotto Soudal jamoasi a'zosi San Quat del Valles hamda Campradon shaharlari oralig'idagi 153 km masofani 4 soat 13 daqiqa va 48 soniya ichida bosib o'tdi. 2-chi o'rindan britaniyalik Simon Yates joy oldi. Finishga 3-chi bo'lib fransiyalik Thibaut Pinot yetib keldi. Bizda hozircha shular, voqea hodisalar tafsilotini biz bilan vaqt axborot dasturida kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr.